Assalomu alaykum. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Umumisizlar sog' salomatmisizlar? Charchab qolmayapsizlarmi? Qiynalib qolmayapsizlarmi? Avvalambor Alloh sabr bersin hammanglarga. Hozir har bir insonni sabri sinaladigan, bir matonati sinaladigan bir payt bo'lib qoldi. Butun dunyoda bu epidemiya kelgandan beri odamlar bilmayman, kimdir uyda jinni bo'lib qolyapti, kimdir kerakli ishlar bilan shug'ullanyapti, kimdir oilasini, bola chaqasini tarbiyalash bilan shug'ullanyapti, kimdir yashash uchun kurashyapti. Xullas, bugungi videomizda men umumiy yana bir aytadigan gaplarim bor, o'shalarni aytib o'tmoqchiman. Undan tashqari mana o'zingizlar hammanglar уже bilib bo'ldinglar, что kasallanganlar soni уже 624 tadan o'tdi. 100 mingdan oshiq odam hali ham karantinda. Juda ko'p savollar bo'lyapti, juda ko'p odamlar hozirgi paytda mana shu qachon karantin tugaydi, qachon uyga qaytamiz, qachon degan savollarni tinmay berib yotibdi. Endi avvalambor buni men sizlarga aniq ayta olamanki, qaytish oxirgi odam karantindan chiqqandan keyin bo'ladi. Unisi aniq. Sababi bu kasallikni oldini olib, uni tarqalib ketmasligi uchun har xil chora-tadbirlar ko'riladi, har xil harakatlar bo'ladi. Eng asosiysi qattiqqo'llik bo'lyapti. Qattiqqo'llik bo'lib turgan bir payt, hozirgi momentda ko'p odamlarimiz o'sha hozirgi karantin davriga belgilab qo'yilgan qonunlarni buzib qo'yishyapti. Maskasiz ko'chaga chiqishyapti. Bilaman, maska topish qiyin. Juda ko'p aptekalar yopilib qolgan. Boshqa. Men bir efirimda ham ko'rsatdim. Maska uyingizda maska yo'q bo'lsa, maskani qo'lingizda, ayollar uyda ko'p-ku, erkak boshi bilan erkaklar tikyapti, ayollar tikmaydi. Shundoq olib dokadan chiroyli qilib tikib olinglar-da, hatto bu o'sha sizlarni ozgina bo'lsa ham saqlab tursin. Bo'lmasa bo'lmaydi. U sizlarni shtraf qiladi, o'zi ko'pchilikning puli o'zi zo'r kun ko'ryapti ko'pchilik. O qachon tugilganda odamlar yig'lab yuribdi. Mana o'zimga kuniga 100 talab odam telefon qilib SMS yozyapti, u endi uncha narsani miya уже qabullolmay qolyapti. Miya bosh bang aytib otilib ketgisi kelyapti. Turli chekkalardan, viloyatlarni, Toshkentdan, o'tdan odamlar telefon qilyapti. Mana bunaqa vaziyat, Shuhrat aka, un qimmatlashib ketdi. Kartoshka yetdimi? Mana ko'chaga chiqa olmayapmiz, pul qolmadi. Kimdir kvartirada qolib ketgan, kvartirani egalari pul so'rab yotibdi. Boshqa qot. Shunaqa payt men o'sha odamlarga ham tushunmayman. Arendatorlarga ham tushunmay qolaman. Даже mashinani arendasiga yopishayotganlar bo'ldi. O'ysa insof qilinglar. Shu kimdir kvartiralarga qo'ydinglarmi? Bilib turibsizlar. Uyda o'tiribdi, ko'chaga chiqib qolmasa, ishlamasa qatidan olib bersin. Shunaqa payt sizlar olib hatto o'shanga bo'pti karantindan keyin harakat qilib beraverasan desanglar bo'ladi-yu, talab qilmasdan. Ertaga Xudoning oldida qanaqa javob berasizlar? Mashina arendatorlariga ham tegishli. Ishlamayapti. O'sha mashinani arendaga olib bola chaqasini boqyapti. Sabr qilinglar ozgina. Insofinglar bormi? O'sha bir so'm, 2 so'm bo'lsa beradi-ku, ko'chaga chiqa olmay uyda o'tiribdi. Tirash shartmi? O'shalardan o'lib qolyapsizlarmi? Juda ko'payib ketibdi mana shunaqa odamlar. Ko'ribdi sharoitda, agar ko'zi ko'r bo'lsa ham quloqi bilan eshitardi-da. Quloqi kar, ko'zi ko'r bo'lsa tushunardik. Lekin ko'zi ko'r emas, quloqi ham eshitadigan odamlar bugungi vaziyatda odamlardan shunaqa narsalarni talab qilib, bo'lmasa uydan chiqib ket, bo'lmasa mashinani qaytarib olaman deydigan gaplarni qaysi bet bilan gapiradi? Xudoni unutib qo'ygan ular, ko'rnamak bo'lib ketgan. Yeb to'ymagan, yalab to'ymaydi deb shunaqa odamlarga aytadi. Uyalinglar, ishlamay oilasini o'shani ketidan boqishini bilasizlar. Kimdir kvartirada turgan bo'lsa, ishga chiqib o'sha kvartiraning pulini to'laydimi? Ish bo'lmasa, achasinikidan to'lasinmi? Qayerdan olib to'lasin? Nima uchun tushunmaysizlar shunaqa paytda?
Nima uchun sizlar hozirgi momentda shu insonlarni qaqshatishinglar kerak? Undan ko'ra, olib qo'yganing bo'lsa, mayli karantin tugaguncha yeb turib, yetkazib turinglar degan, beradi o'sha pulingni. Go'riga olib ketmaydi. Ya koronavirus bo'lib o'lib qolsa, pulsiz qolib ketaman deb o'ylayapsanmi? Uyatsizlar. Juda ko'p murojaatlar bo'ldi mana shu masala. Shuhrat aka mana bunaqa bo'lyapti, imkonimiz yetmayapti. Nega tushunmaydi odamlar deb. Bu hammaga tegishli emas. Ayrim mana shunaqa qo'sh tirnoq ichidagi sutxo'r ifloslarga tegishli. Uyalinglar ozgina. Uyat. Ertaga Xudoning oldida ham javob berish bor. O'ylaninglar ozgina. Odamlar bir xil odamlar bor-ku, oxirgi pulini olib chiqib ham bir nimalar qilib, xayriyalar qilib yuribdi. Son emas u. Bu yoqdan keladigan joyi bermas, bo'lmasa imkoniyati bo'lmay qolganda turib tepasida turib ber. Bitta rayonlariga chiqib kelishga imkoniyati yo'q-ku. Pul bersinmi? Uyat. Mana shunaqa payt borku, tushunish kerak. Mana shunaqa payt ozgina sabrli bo'lish kerak. Mana shunaqa payt ozgina imkonini berib qo'yish kerak, jumrangni buramasdan siqquncha. Bilib qo'yinglar. Hozir siz kimnidir jumragini burayapsizmi? Ertaga Xudo shunaqa aylantirib qo'yadi, sizlarni jumraginglarni burashadi. Oxirgi kaplasigacha buraydi. Unutmanglar shu narsani. Endi keyingi masala. Taksistlardan shikoyat tushyapti. Taksistlar emas, ular taksopark haydovchilaridan jalabalar tushyapti. Dastavka uchun hamma hujjatlari bor, hamma narsa bor. Odam tashmayapti. Faqat odamlarga uyiga dastavkalar qilib beryapti. Nima? Yeb ichishi, boshqasi, bu nima kerak bo'lsa, dori-darmonini dastavka bilan shug'ullanib yuribdi. Lekin ichki ishlar xodimlari ularning hujjati bo'lishiga qaramasdan bugun menga shu narsani oldimga kelib eshitdi ko'chadaligimda. Ularning hujjati borligiga qaramasdan mashinani yozib shtrafnoyga tiqib qo'yishyapti. Xo'p, hurmatli imенно o'shalariga, hammasiga emas. Ichki ishlari yoki gayini hammasiga tegishli emas. Yaxshi ishlayotganlar qandini ursin, gap bo'lishi mumkin emas. Shunchasi xizmat qilib turibdi. Lekin bir xil baribir orasida haromxo'ri bor bir ikkita. Shunaqa bir ikkitasiga tegishli gap. Unda o'zingizlar borib dastavka bilan shug'ullaninglar. Taksistlar ko'chaga chiqmasinmi, o'sha dastavka bilan shug'ullanmasinmi? Marhamat. Sizlar borib dastavkani qilib berib turinglar. Qo'lingizdan kelsa, orqa jonivor chidasa, bo'lmasa bunaqa ishlar qilmanglar. Yo'lni yopiq, banisiga chiqamansa hamma o'rab qo'yilgan. Mani pochcham o'tib qoldi-da, o'zim ammamning eri o'tib qoldi. Jiyam bechara otasini oldiga boraman deguncha yo'lda qo'yilgan har bir postchalar qo'yib qo'yilgan hammasi bilan urushib, yig'lab yetib bordi manziliga. Nima bu ahvol? O'limga ham bora olmasinmi? Otasini ham ko'ra olmasinmi? Sal insof qilinglar. Bebirijiga prosta tak yurganlar bo'lsa, sразу ushlab bir nima qilsanglar qilaveringlar. Lekin dori kerak kimgadir. Kimgadir oziq-ovqat kerak, kimgadir non kerak, kimdir otasi o'lgan, kimdir больницada. Tasavvur qilinglar, men oddiy misol keltiraman. Men yengi toshmayib turaman-ning, to'g'rimi? Qo'yliqqa borishim kerak, больницada xotinim, ammam, xolam yoki onam kimdirim yotibdi. O'shanga men oziq-ovqat, dori-darmon yetkazishim kerak. Mashinasiz yuringlar. Xo'p, mashinasiz yur. Pishkom qanaqa yetib boring? 30 kilometr. Qachon shu joylariga ahamiyat beringlar. Men lichni o'zimning farzandim qizamiq bo'lib yotganda больницada. Больницаning qog'ozini ko'rsatib turaman. O inson mana bolam больницada turibdi. Больницada qilman bolam. Mana doktor spravkasini yozib berdi. O'sha oldiga kirib chiqolman desa, yo'q, o'shatda ham mazgini qotirib yopishga harakat qilishdi. Keyin men ozgina shantaj yo'liga o'tdim-da, men o'tib ketdim. Ozgina qonun qoidani tushunadigan, fahm-farosatda ishlaydigan odamlarni qo'yib tushuntirish ishlarini olib borish kerak. Keyingi masala. Bir ikkita priduriklar chiqib qopti internetda. Xayriya ehson qilyapsanmi, unaqa qilyapsanmi, bunaqa qilyapsanmi? Bunaqa chirigan narsangni olib kelma, musorringni olib kelma, o'zingning bolalaringga yedir degan. U menga tegishli emas.
u har xil hokimlarga, boshqalarga, mana shu tumanlarda har xil videolar chiqib ketdi, o'shalarga tegishli. Baribir men o'sha bolaga aytib qo'ygan bo'lardim. Polvon, qo'ling orqangga yetadimi? Savolda senga, qo'ling orqangga yetadimi? Yo birov kelib senikini artib qo'yadimi? Kim nima qilyapti? 1 kilo guruch oladimi? 100 gram go'sht olib boradimi? Kim nima qilib olib borayotgan bo'lsa ham Alloh rozi bo'lsin deyiladi. Qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Bir go'dak, bir chumon kichkina yosh bola bir gapirayotgan gapi va oho salla bu deb tashabdi. Men ushlab olib og'zini tepib yorish kerak bunaqa sumalaklarni. Ko'chaga chiqib minsim sadaqa berishga arzimaydi-yu, yana gapirish olamni buzadi. Mana bu videoyim kam ta'minlangan oilalarga deb narsa tarqatadigan odamlarga, noinsoflarga tarqatadigan narsang даже molingga bermasa uyingda yo'q. Boqadigan molga yuvib tozalab berasan. Sen odam birovni uyiga boryapsizlar, chirgan narsani tashlab ketyapsizlar. Sizlar savob qilyapsizlar. Sizlar xalqni o'ylayapsizlar. Yo'q, xalqni o'ylamayapsizlar. Qo'l tegdi qilib shuni ketyapsizlar. Unaqa bo'lmaydi. Akkuratni bir narsa tozalanadi u narsa. 2 kilodan emas, kamida 5 kilodan bo'ladi u narsa. 1 litr yo'q. Nechta oilani boqadi? Aytlar, uyda 5-6 kishi bor. Kimga yetadi 1 litr yo'q? Sizlar yana shu ish bilan xursand bo'lib, faxrlanib savob qilyapmiz. Uyal bu kuningda xafa bo'lmagin, uyalish kerak bu kundan bori. Bunaqa tarqatgandan ko'ra pul beringlar, xalqni o'zi xohlagan narsasini olsin, yesin. Unaqa bergandan ko'ra sizlar bergan narsa bir haftaga yetmaydi. Bir haftaga yetmaydi. Chirib ketgan narsalar bor. Uyalinglar, samni insof, vijdon ochilsin. Mana qara, latta. Vijdon, insof to'g'risida gapirgan lattacha. Birinchidan bu yerda sen ayrim odamlarga emas, ehson tarqatayotganlarga debsan, men ham ehson tarqataman. Biz ham ehson tarqatayotgan bozorga tushib, ataylab sandekka latta iploslar chiqib gapirmasin deb. Hamma narsani ko'rsatib, kilosigacha, yog'larini, boshqasini ko'rsatib olamiz. Menga bu gaping tegmadi. Lekin sandekka nonko'r, iplos, marazlar chiqib 5 kilo tarqat, una qil, buna qil deydigan. Senga do'jimmi? A? Birov do'jimmi senga? Yo sen birovga o'tkazib qo'yganmisan? Hamma imkoni qadar borini beradi. Borim 1000 so'm bersa ham o'sha ehsonga kiradi, bitta non olib yesa. Jipiriq. Men bu bolani topib, men bu bola bilan o'zim gaplashaman. Latta bilan. O'ylaguncha sal aqlli. Qatdan paydo bo'lishadi bilmayman. Odamlar endi ehsonni anaqasini ham chiqarib bersin odamlarga. 5 kilo kachka olib keldim, yo'q, nima 10 kilo olib kelishing kerak deb turadigan bo'lishsin. Ehson deyildimi? Ehsonni u katta kichigi boshqasi bo'lmaydi. Ehson qilyaptim, 1 kilo go'shtmi, bir dona kachkami, 4 ta tuxum olib kelib bersa ham o'sha hisobga olinadi. Bitta odam olib keladi, 2 ta olib keladi, 3 ta, 10 ta olib keladi. Bitta mahallada 2 ta, 3 ta yo'q, 10 ta kam ta'minlangan bo'lsa, ehsonga keladigan, mana bor deb ko'rsatadimi? Sekin kelaveradi. Xudo rizqini yetkazganiga noshukrlik qilish deganida bu. Bunaqa bo'lish kerak emas. Bu falonchani o'zi TikTokdan qayerdadir topish kerak, yaxshilab panetga berib qo'yish kerak. Xullas, keyingi masala. Bir ikkita odamlar murojaat qilyapti. Iltimos shu masalani ham meni ko'rishadi bilaman. Ichki ishlarmi, adliyami farqi yo'q, qayerdan bo'lsa ham murojaatnoma. Ko'pchilik telefon qilyapti. Men bu tumanda turaman, lekin onam uyiga bu yoqqa kelib qo'yganman, u yoqqa kelib qo'yganman, bu yoqqa kelib qo'yganman, uyimga keta olmayapman. Imkonim bo'lmayapti, erimning mashinasi bor yoki meni o'g'limning mashinasi bor, olib keta olmayapti deb odamlar har xil joyda qolib ketgan vaziyatlar bo'lyapti. Viloyatlarga keta olmay qolib ketganlar bo'lyapti. O'sha narsani regirovkasini yo'lga qo'yib, undan tashqari kimni qanaqa holatda qanaqa ketishi mumkin, shuni ham yo'lga qo'yib beringlar, iltimos. Hamma padamam yetib olsin xatabi. Va biz Buxoroga ketishimiz kerak, keta olmay o'tiribmiz. Hamda qanaqa kvartirani egasi haydayapti, boshqa qo'yapti. Ular qanaqa ketsin? Bitta kelin telefon qilyapti. Men onamning uyida edim. Boshqa edim, keta olmay qoldim shu yerda, karantinda o'rishdi, erim mashinasida chiqa olmadi deb mashina qilib o'tirganlar ham bor. Shuni yo'lini qo'yib, hammani joy-joyiga yetkazib, eshiklarni svarkalab tashlasanglar ham roziman. Faqat
iltimos, juda ko'p odamlar qiynalganlar murojaat qilyapti. Mana boya Olmaliqdan ham o'sha qiynalganlar uchun ajratilgan joydan telefon qilishyapti. Har bir tumandan, viloyatlardan iltimos, hokim buvalar, mahalla raislari, o'sha yerda mahalla vazirligidagilari hammalar ahamiyat beringlar iltimos. Olib mahalla raislariga, mahalla ko'mga, damkomga telefon qilib, "Voy, nechta anaqang bor?" desangiz, u sizga o'zini qarindoshini ko'p ko'rsatadi. O'zini tanishlariga olib kiradi. Borib o'sha yerda vaziyat haqiqatan ham kam ta'minlangan ro'yxatida turadigan, u yerda ro'yxatda turmaydiganlar bor. Kimdir kvartirant, kimdir propiskasi yo'q. O'shanaqalarni ham hisobga olib, joylarda ishlarni olib borsanglar yaxshi bo'lardi. Keyin yana bitta taklif bor. Agar odamlarni kamroq ko'chaga chiqishini xohlasanglar, har bitta mahallani oldida, mana hozir ko'ryapman, men hozir har bitta mahallada chiqish joyini bekitib qo'yilgan, odamlar prostaka kirib chiqa olmaydigan bo'lib qoldi. Magazinga ham 10 kilometr yurish kerak, to'g'rimi? Har bitta mahallaga bitta yarim rishli kompleks qilib qo'yinglar. Eng yaxshisi, eng oson shu. Eng kerakli narsa go'sht, kartoshka, guruch,